Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz sizlar bilan 23-darsimizning 4-qismini boshlaymiz. Demak, 23-darsimiz juda ham katta bo'lganligi sababli buni 4 qismga bo'lishga majbur bo'ldik. Demak, birinchi so'zimiz kichim hada yoki kichimil hada. Kichim degani yo'talish degani, yo'tal. Il degani hada qilmoq, ya'ni yo'tal qilmoq yoki yo'talni qilmoq. Demak, umumiy ma'nosi demak bu yo'talmoq degani. Odam kasal bo'lgan paytda yo'taladigan fe'l. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Che tongsengi kichimil hayo. Mening ukam yo'talni qilyapti, ya'ni yo'talyapti degan. Keyingi gapimiz onje puto kichimil hasoyo. Qachondan, ya'ni biz endi beri degan so'zni qo'shishga majburmiz o'zbek tilida. Qachondan beri kichimil hasoyo, ya'ni yo'taldingiz yoki yo'talib kelayotgandingiz. Keyingisi chonan kichimil ma'ni hayo. Demak, bu yerda ma'ni degani juda ham ko'p degani, ko'p. Demak, men yo'talni ko'p qilyapman, ya'ni men ko'p yo'talyapman degan. Tushunarli aziz o'quvchilar, kichimil hada demak yo'talmoq. Keyingi grammatikamiz chom. Chom degan so'zimiz oldin o'tib darslarda ko'rib o'tganmiz. Chom degani bu iltimos degan ma'nosi ham bor edi. Mana ushbu holatda bir quyidagi gapda iltimos degan ma'nodagi gaplarimiz bor ikkita, ya'ni ko'rib o'tamiz oldin. Menyu chom chuseyo, ya'ni iltimos menyuni bering. Sagva chom chuseyo, iltimos olma bering. Bu oldingi darsimizda o'tganmiz iltimos ma'nosidagi. Endi bugungi darsimizda bu chom degan so'zimiz cho'g'um degan so'zni beryapti. Ya'ni cho'g'um degani ozgina degan. Boya o'tdik, ko'p degani ma'ni, demak cho'g'um degani ozgina. Cho'g'um degan so'zni qisqartirib chom deyshadi, qarasizlar. Chom degan ma'nosi ham bor, ozgina degan so'zimizni. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Hangukmaril chom hamnida. Demak, hangukmar koreys tili il qo'shimchasi ni, koreys tilini ozroq hamnida, ya'ni qilaman deyapti. Demak, bu yerda gapiraman degan ma'noda kelyapti. Demak, men koreys tilini ozroq gapiraman degan. Kichimil chom hayo. Demak, yo'talishni ozgina qilyapman, ya'ni ozgina yo'talyapman degani. Yori cho'kum isoyo. Demak, cho'kum degani ham ozgina degani edi. Yol degani tana harorati, ya'ni isitma. Isitma ozgina bor yoki isitma ham ozgina bor degan, yoki temperatura ham ozgina oshgan degan. Saramdiri ma'ni vasoyo. Odamlar ko'p keldimi yoki kelishdimi? Ma'ni ko'p degani edi. Odamlar ko'p kelishdimi? Aniyo cho'kum vasoyo. Yo'q, ozgina kelishdi yoki ozgina keldi. Demak, ma'ni bilan cho'qim bir-biriga qarama-qarshi ma'no, antonim deyiladi. Demak, quyidagi gaplar ko'rib o'tdik. Chom demak ozgina degan ma'nosi ham bor. Cho'qim ham ozgina. Keyingi grammatikamizda noun iga yuhengida, ya'ni biror narsa modada yoki mashhur degan ma'noni bildirar ekan. Demak, i qo'shimchamiz agar undan oldingi so'zimiz egamiz patchim, ya'ni undosh harf bilan kelsa i qo'shimchasi, agar egamiz unli harf bilan tugasa, ya'ni patchim bo'lmasa ga qo'shimchasini qo'shamiz. Ikkalovining farqini tushundik. Demak, quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Yojim i oshi yuhengyeyo. Yojim degani shu kunlarda yoki hozirgi paytda degani. Hozirgi paytda bu kiyim modada, ya'ni moda demoqchi. Iye yo qo'shimchasi demak ot kesim yasovchi og'zaki nuqtadagi qo'shimchamiz. Keyingi gapimiz yojim cho norega yuhengimnida. Demak, hozirgi paytda yoki shu kunlarda u anovi musiqa yoki ashula demak mashhur yoki moda, ko'pchilik eshityapti demoqchi. Imnida esa hozirgi zamon ot kesim yasovchi qo'shimchamiz. Bu rasmiy uslubdagi qo'shimcha. Demak, musun oshi yuhengimnika.
qaysi kiyim moda yoki qaysi kiyim modada deb so'ralyapti. Bu asosan kiyim do'koniga kirgan paytingizda sotuvchidan so'rashingiz mumkin. Musun o'sha yuhengimnika? Demak, musun o'sha yuhengimnika? Qaysi kiyim hozir modada? Shunaqa kiyim ko'rsating degan ma'nodagi gap ekan. Demak, keyingi slaydimizda mokta hamda chapsushida fe'llarini farqini ko'ramiz. Lekin ikkala fe'limiz ham bir xil ma'noni anglatadi. Demak, asosiysi mokta ko'p ishlatiladigani bu yemoq fe'li. Yemoq fe'li, chapsushida esa tanovul qilmoq. Bu ham yemoq degani, lekin bu rasmiy va hurmatli insonlar uchun qo'llaniladi. Demak, tushunarli, bu hurmat ma'nosidagi yemoq, bu oddiy ma'nodagi yemoq. Ma'no bir xil, faqat bu hurmat ma'nosi, bu oddiy. Quyidagi gaplarda ko'rib o'tamiz. Yongsuk-shi bo'sil bo'g'ilqayo. Yongsuk, nimani yeymiz yoki nimani yeylik? Nengmyonil bo'g'ibshida. Demak, nengmyon yeylik. Demak, Yongsuk yoki siz bilan teng yoki sizdan kichkina bo'lgan shaxs, shuning uchun mokta fe'lini qo'llayapsiz. Bo'sil bo'g'ilqayo. Nimani yeylik yoki nimani yeymiz? Nengmyon yeylik deyapti. U ham demak ikkovinglar bir xil yoshdasizlar, o'sha paytda shu holat aytiladi. Ikkalasi ham mokta fe'lini qo'llayapti. Demak, keyingi gapimiz bo'l chapsushiga soyo. Demak, nimani tanovul qilasiz? Ushbu gap ko'proq restoranlarda ofitsiantlar tomonidan mijozlarga aytiladi. Bo'l chapsushiga soyo. Nimani tanovul qilasiz? Mijoz gapiryapti. Pulkogiril bo'kesoyo. Demak, pulkogi yeyman deyapti. Demak, odatda mijozlar ofitsiantlarga unchalik hurmat ma'nosida gapirmaydi, shuning uchun mokta fe'lini qo'llayapti mijoz. Pulkogiril bo'kesoyo. Demak, chapsushida hurmat qilgan paytingizda aytasiz, mokta esa oddiy, hurmat qilmagan paytda aytiladi. Keyingi gapimiz omonini nengmyonil chapsushigo chonon pabil bo'g'oyo. Demak, onam nengmyon tanovul qilyaptilar, men guruch yeyapman. Demak, ona hurmatli odam bo'lgani uchun, hurmatli shaxs bo'lgani uchun chapsushida fe'lini qo'llayapti. Tanovul qilyaptilar onam. Men ovqat yeyapman. Demak, o'zingiz hurmat qilmaysiz. Koreys tilida o'zini gapirgan paytda oddiy gapni gapiriladi. Demak, mokta va chapsushida fe'llarini farqini tushunib oldik. Kimda qandaydir takliflar bo'lsa, kommentda qoldirishinglar mumkin. Javob berishga harakat qilamiz. Demak, sizlarga uyga vazifa ushbu fe'llarimizni yodlash, grammatik qoidalarni yodlash, yangi so'zlarni yodlash. Ushbu grammatik qoidalarga ko'proq gap tuzib, farqlarini bilib olishinglarni iltimos qilamiz. Demak, ushbu darsimiz ushbu slayd bilan tamomlaymiz. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.